bozor o'char savdo qildim. Kimga? Bolam uchun. Barin muhayyo paydo qildim. Kimga? Bolam uchun. Hashamatli uylar qurdim. Kimga? Bolam uchun. Dabdabalik to'ylar qildim. Kimga? Bolam uchun. Lekin nima qildim? Onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Kimga dasturxon yozdim? Bolam uchun. Ba'zida semirib, ba'zida ozdim. Bolam uchun. Aqldan ham oza yozdim. Bolam uchun. Kimlarga yalinmadim? Bolam uchun. Lekin hech narsa ilinmadim. Onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Aylandim, o'rgildim, ado bo'ldim. Bolam uchun. Sog'liq degandan ham judo bo'ldim. Bolam uchun. Bolam shoh, men gado bo'ldim. Bolam uchun. Danakdan mag'zi shirinda ota-ona uchun. Lekin nima qildim? Onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. O'zi kiymay kiydirgan ham onam edi. Yemay ichmay menga ilingan ham onam edi. Omon bo'lsang bo'ldi bolam derdi. Ayting, men ham odammanmi endi? Nima qildim? Bola bo'lib onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Jahlda xo'p baqirsam ham chidagan tog'im edi. Kayfda ko'p gapirsam yupatgan bog'im edi. Yarim tunda yoki tongda kelsam hamisha uyg'og'im edi. Nima qildim? Mushtipar onam uchun. Dunyodagi eng yaxshi odam uchun. Dasturxon yozdim. O'lganda onam uchun. Meni otasiz katta qilgan baxtiqaro parvonam uchun. Tirikligida sarson qilib, o'lganda ihson qildim. Dasturxondagini kim yedi? Ochlarmi? Yetim yesir beva bechoralarmi? G'arib miskinlarmi? Kim? To'qlar. Xristian to'qlar, oshxo'rlar. Oshimni yeb gapam qilib ketishdi. Bu onasi o'lganda yozdi dasturxon. Qara, dasturxonda qazi qarta, magiz, bodom, pista. Bu nomard onasini qilganmidi mehmon? Tiriklik chog'ida loqal bir marta. Tirikligida ko'p qilmadi inshot. O'lgandan keyin yig'lab nima qilasan? Ko'tarma faryod. Ranging sarg'aytirib bo'lma misli xas. Tiriklik chog'ida yo'qlab hurmatini joyiga qo'yish kerak edi. Espas. Ursa urardi Xudo buni. Ko'rsatmoqchi bo'lganda kuchin yer ko'tar yuribdi-da. Onasi duo qilgani uchun. O'zingchi o'zing. O'zing nima qilding? Nima qilding onang uchun? Dunyodagi eng yaxshi odam uchun.